Bu yerda hamma yugurib yuribdi. Sog'lom hayot uchun kurashishmoqda. Biz ham har kuni uyda vaqtli turib, ayollar, erkaklar turib, mana shunaqa yugursak, figuralarimiz bunaqa osilib, yog' bosib ketmaydi. Biz nimani tanlaymiz? Ha, bir pas bo'lsa ham uxlab olay, bolalar uxladiyu. Endi hayot shuda. Onamiz ham semirib ketgan, bobolarimiz ham, momolarimiz ham semirib ketgan. Biz ham semiramiz deydi, bo'ldi. Qachon inson qarimasligi kerak. Bu gap rost. Har doim inson o'zini yosh his qilishi kerak, chunki bu hayotga bir marta keladi, bu dunyoga bir marta keladi. Mazza qilib yashash kerak. Odam bo'ldi, qaridim dedimi, hamma narsadan uziladi. Na sayohat yoqadi, na boshqa narsa yoqadi, na ovqat yoqadi. Сразу ovqatlarni tanlab boshlaydi, oshqozonimga botadi, xamir mumkin emas. Voy, man ozroq uxlab olishim kerak. Voy, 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 bulut kelyapti, давление m. Voy, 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 varikozim bor, mana shunaqa narsalar bo'lib qoladi. Shuning uchun hech qachon odam qaridim, voy, unaqa qilma, voy, bunaqa qilma, voy, o'zingni yosh qizchadek his qilyapsanmi, o'zingni unaqa tutasan, bu gaplar hammasi xato. Har doim inson o'zini yosh.